Qarshi shahridagi Islom Karimov ko'chasida joylashgan savdo majmuasida 18 yanvar kuni tong soat 6:27larda yong'in bo'lgani haqida favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar kelib tushgan. Yong'in tezda o'chirilgan, ammo biz hududga borganimizda savdo do'koni egalari tasvirga olish ishlarimizga rozi bo'lmagani sababli yonib ketgan do'konlar zarari haqida aniq ma'lumot olishning imkoni bo'lmadi. Bozor mas'uli esa katta yong'in sodir bo'lmagani va vahmaga o'rin yo'qligini aytmoqda. Kontsenerni qo'ygan mahali vilkadan anov bo'lgan, dutun chiqqan. Shu xolos, boshqa unday vohimali yondi, unda hech narsa, u bu narsa bo'lmagan. Vohimaga umuman o'rin yo'q. Mani ko'rib turibsiz, tadbirkorlar savdo qilyapti. Biz holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mas'ul xodimidan qo'shimcha ma'lumot oldik. Savdo majmuasining do'konlaridan birida yong'in sodir bo'lganligi to'g'risida xabar kelib tushgan. Xabarga ko'ra, qutqaruv xizmatidan 2 yong'in qutqaruv bo'linmasi voqea joyiga yetib borib, yong'inni soat taxminan 6:50 atrofida to'liq bartaraf etishgan. Yong'in oqibatida 2 alohida do'konlarda uning ichki qismi va moddiy tovarlariga ziyon yetgan. Xayriyatki, mana shu qutqaruvchilarning sa'y harakati bilan ushbu savdo majmuasidagi 300 ortiq do'konlar saqlab qolishga erishilgan. Ayni mavsumda yong'in xavfsizligi qoidalariga barchamiz amal qilishimiz zarur. Oddiygina e'tiborsizlik oqibatlari katta talofatlar yetkazishi hech gap emas. Xuddi yuqoridagi bozorda sodir bo'lgan voqea kabi.